Assalomu alaykum, hamkasblar, hamyurtlar, hamyurtdoshlar. Mana bunaqa pechkalarimiz bor. 5 tomonlama isitadi. Manaki 5 tomonlama, 4 tomonlama yonboshidan, 5-tarafi tepada isitadi. Mana bunaqa pechkalarimiz bor, isitadigan. Mana bunaqa pechkalarimiz ham bor. Ikki mana bunaqa mana bu aylanib isitadigan pechkamiz bor. Keyin tepada karcherlari bor, домашний, mana uyga ishlatiladigan mana bunaqa ventilyatorlari bor. Mana karcherlarni 4 xili bor. Mana shunday ventilyator. U naryoqlarda pechkalari bor, motor. Qaysi biridan xohlasangiz bor. Manaki skladimiz Nazarbekda. Telefon nomer aytib o'taman: 95 kodi bilan 261 00 73 raqami. Telefon qilsalaringiz, Abu Saxiy, Bekbaraka shu atrofiga доставка miz bepul. Qo'yliqlarga Yandex qilib berishimiz mumkin.